Assalomu alaykum, futbol xizmatlari e'tiboringiz markazida futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Man City keyin borasidagi taklifga Laportni ham qo'shgandi. Tottenham bu variantni ham rad qildi. Manchester City Tottenham klubiga Harry Kane uchun turli xil takliflar bermoqda. Manchesterliklar berilgan oxirgi taklif tarkibiga Emerick Laportni ham qo'shdi. Ammo ushbu variant ham Tottenham tomonidan yana rad qilindi. Bu haqda taniqli insider Fabrizio Romano xabar berdi. Agar voqealar rivoji shu tariqa davom etadigan bo'lsa, Harry Kane eng kamida 1-7 shpollar tarkibida qolishiga to'g'ri keladi. Eslatib o'tamiz, kommentariyda yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Football sizga omad tilaydi. Fabrizio Romano Real Mbappe uchun 160 million yevrolik taklif jo'natdi. Taniqli insider va jurnalist Fabrizio Romanoning xabar berishicha, Real Madrid Kylian Mbappe uchun PSG'ga 160 million yevrolik rasmiy taklif jo'natdi. Parijliklar hali bunga rozilik berishganicha yo'q. Kylian Mbappe PSG'ning shartnomasini uzaytirish borasidagi 3 ta taklifini rad qilishga ulgurgan. Mbappe ham hozirda parijliklarning Real taklifiga qanday javob berishini kutish bilan band. Ronaldo Manchester City'ga o'tish variantini o'rganmoqda. U klub futbolchilari bilan gaplashishga ham ulgurgan. Futbolchi Turin klubini tark etish borasidagi qarorini yaqinlariga ham ma'lum qilgan. 36 yoshli o'yinchi sanoqli klublargina uni o'z safiga qo'shib olishga qurbi yetishini tushunib turibdi. Hozirda Cristiano Manchester City variantini o'rganish bilan band. U City futbolchilarining bir nechtasi bilan jamoadagi ahvol haqida suhbatlashishga ham ulgurgan. Avvorak Ronaldoning agenti mijozining xizmatlarini Manchester City'ga taklif qilgan haqida xabarlar tarqalgan edi. Ronaldo Messi katta xatoga yo'l qo'ydi. Juventus hujumchisi Cristiano Ronaldo ashaddiy raqobatchisi Lionel Messining PSG'ga o'tganiga munosabat bildirdi. Bu haqda Italiyaning Calcio Mercato nashri xabar bermoqda. Har kim o'z yo'lini o'zi tanlaydi, menimcha Messi qo'pol xatoga yo'l qo'ydi. Do'stlarim PSG ichki muhitida muammo borligi haqida xabarlarni o'qiyotganini aytmoqda. Kech qachon sen 2-chi o'rinda bo'ladigan jamoaga o'tmaslik kerak. Hozir Leo yangi jamoasida lider emas. Hammaning nigohi Kylian Mbappeda. Messi oson sovrinlar ortidan quvmasdan kuchsizroq jamoaga o'tib, ana o'sha yerda yetakchilikni o'z qo'liga olishi kerak edi. Men uni qattiq hurmat qilaman, lekin u noto'g'ri yo'lni tanladi. Biroq hammasini vaqt ko'rsatishini ham unutmaslik kerak, deydi Cristiano Ronaldo. Atletico PSG futbolchisiga xaridor. Atletico PSG klub yarim himoyasi Pablo Sarabia xizmatlariga qiziqish bildirmoqda, deya xabar bermoqda Marca nashri. Manbaning xabar berishicha, matrasslar Saul Nigisning ingliz klublariga ehtimoliy transfer o'rnini Sarabia transferi bilan yopmoqchi. Parij klubining yozgi transferlar onasidagi xaridlari ortidan ispan futbolchisining klubda asosiy tarkibdan o'rin olishi so'roq ostida qolmoqda. Sarabia Ispaniya milli jamoasi safida Euro 2020 da ishtirok etgan va 2 ta gol urishga muvaffaq bo'lgandi. PSG Mbappe o'rniga Bavariyaning 2 o'yinchisidan birini sotib olmoqchi. PSG yozgi transferlar onasida jamoadan ketishi mumkin bo'lgan hujumchi Kylian Mbappega o'rinbosar qidirmoqda. Klub rahbariyati dam olish kunlari agent Pini Zahavi bilan uchrashuv o'tkazdi. Tomonlar Bavariya hujumchisi Robert Lewandowski yoki Winger Kingsley Comanning Parij klubiga ehtimoliy transferni muhokama qilishgan. Avvalroq Real Mbappe uchun PSG'ga 160 million yevro taklif qilgan haqida xabar qilingan edi. Rayolaning Holland transferi bo'yicha talablari ma'lum. Borussiya Dortmund hujumchisi Erling Hollandning transferi borasida futbolchining agenti Mino Rayolaning talablari ma'lum bo'ldi. Italiyalik agent Norvegiyalik 21 yoshli futbolchi yangi klubida yiliga 50 million yevro ishlab topishini xohlamoqda. Minoning esa transferdan o'ziga 40 million yevro olmoqchi, deya xabar beradi Sport Bild.
Manbaga ko'ra, kelasi yil hujumchining narxi bonuslar bilan 90 million yevroni tashkil etadi. Ma'lumot uchun, Hollanding Dortmundliklar bilan shartnomasi 2024-yilgacha mo'jallangan. U o'tgan mavsumda Borussiya safida 40 ta bahsda 40 ta gol urdi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosib unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.